Barchaga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan man Maha va bugungi videoni unchalik shorts degan qisqa video desak ham bo'laveradi, qanaqa video. Bolalar, bugungi videoni oxirigacha ko'ringlar. O'zi oxirigacha ko'radigan narsa ham emas, bolalar. Hozir albatta yaqinda video chiqadi, bu video emas, bolalar. Bizlarning videomiz umuman boshqacha bo'ladi. Bunday bo'lmaydi, bolalar. Vaqt cho'zmasak, illa aytib o'tay. Agarda man shu kanalimda, Maha Pasiziq Makka kanalimda 50 ta obunachiga ega bo'lsam, man sizlarga yuzimni ko'rsatmoqchiman, bolalar. Albatta 50 ta obunachi va man sizlarga yuzimni ko'rsataman, bolalar. Albatta sizlar buni 50 ta obunachini qila olasizlar. Sizlarga yuzim qiziq bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. 50 ta obunachidan so'ng man o'z yuzimni sizlarga ko'rsataman, bolalar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.